Bugun men jet tillarga 24 soat kreativ rejimini beraman. Qani ular nima qilishar ekan? Buning uchun menga command block hamda bitta rechak kerak bo'ladi. Biz command blockga kerakli jetlarni yozamiz. Qani? Endi 1 2 3. Voy, qandaydir xato kod ketdi menimcha. Ha, mayli, qaytadan urinib ko'raman. Bu juda chatoq bo'ldi. Men qaytadan uddaladim. 1 2 3. Qani? Endi barcha jetlar kreativ rejimida. Xo'sh, ular nima qilishayotgan ekan? Nima? Bu jetil izmiriddan uy qurdimi? Juda g'aroyib. Buni har qanchalik ajoyib. Menga yoqdi. Qolganlarchi? Voy. Bu jetil creeperlardan qochyaptimi? Hoy, do'stim, sen kreativdasan. U tushundi shekilli. Creeperlar esa bu creeperlarga deram etadi, qanday kulgili. Voy, men kelgunimcha bu yerni shahar qilib yuborishdimi? Buni qara. Qoyil. Qani ko'raylikchi, bu yerda qanday o'zgarishlar sodir bo'libdi? Voy, bu jetillar nima bilan mashhur? Bu yer qayer? O, bu yer kutubxonami deyman? Yo'q, bu yerda oltinlar. Buni qara. Bu yer xazinaning o'zi ekan-ku. Bu jetilga olmoslar otyaptimi? Ha, axir endi ular kreativda istaganini qilishi mumkin. Hoy, salom. Hop, qani, ketaveraylikchi. Hoy, do'stim, to'xta. Sen nima sotasan? Nima? Bu qanaqasi? Men hech qachon buni sotib olmayman. Bitta dona baliq shuncha izumrudga? Hech qachon. Do'stim, senchi? Nima? Bu jetillar kreativga o'tib o'zidan ketib qolishibdimi? Hoy, sen nima qilyapsan? Nima? To'xta. Yo'q. Demak, shunday degin. Hozir men seni hammanga ko'rsatib qo'yaman. Demak, hozir hammang o'zingdan ko'rasan. Qilgan ishlaringa pushaymon bo'lasizlar. Spavn qilamiz, Godzilla. Ajoyib desa bo'ladi. Olg'a, Godzilla. Endi menga qarshilik qila olmaysizlar. Xo'sh, qanday rejangiz bor? Mana sizlarga. Mana buni ajoyib desa bo'ladi. Barakalla, Godzilla. Ularni ehson qil. Hoy, nima qilyapsan? Mening Godzillamni hech qaysing to'xtata olmaysan. Sizlarda hech qanday imkoniyat yo'q. Hoy, sizlar nima qilyapsizlar? Ular qandaydir tanlama tayyorlashyapti. Demak, nima? U nima qilmoqchi? Nima? Ular mening Godzillamni kichraytirib qo'yishdi. Bu yana nimasi bo'ldi? Hoy, nima qilmoqchisan? To'xta. Qayerga ketyapsan? Godzillamni qayerga olib ketyapsan sen? Shoshma, yetib olay. Nima? Bu hayvonot bog'imi? Yovuz moblarning hayvonot bog'i? Bu yana qanday narsa bo'ldi? Xo'p, demak yaxshi. Bu komda nimalar bo'lyapti? Qani, kirib ko'raylikchi. Zombi? Zombi bu yerda nima qilyapti? Nima? Jetil zombini ishlatyaptimi? Ha, qanday kulgili. Ha, bu zombilar haqiqatan ham komda ishlashyapti. Ularni jetillar majburlab ishlatishyapti. Bu jetillar nima qilyapti? Ular gigant olmosdan golem qurishyaptimi? Ha, ular haqiqatdan ham shunday qilishdi. Bu zombiga imkoniyat yo'q. Ha, bu zombini qaranglar. Yerga kirib ketdi. Hoy, sen nima qilmoqchisan? Qoyil, bula qol. U water drop qildi, olqishlanglar uni. Barakalla. Xo'sh, sizlarda nima gap? Oo, sizlar endga bormoqchisizlar shekilli. To'g'ri, mening o'ylashim to'g'ri bo'lib chiqdi. Men ham sizlar bilan boraman. U yerdagi sarguzashtlar qiziq bo'ladi. Qani, uchdik. Barchamiz kreativdamiz. Ender dragonni osongina yengishimiz mumkin. Ular deyarli yo'q qilishdi. Qani? Deyarli? Va qoyil, sizlar Ender dragonni yengdingiz. Ajoyib. Xo'p, qaytib keldik uyimizga. Xo'p, yana nimalar bor ekan, ha? Nima? Bu raid keldi. Ular qishloqlarga hujum qilish uchun hamma narsani tayyorlashdi. Voy, uzr, bu yerdan ketganim ma'qul, kechirasiz. Xo'p. Jetillarni raiderlarga qarshi qanday rejasi bor ekan? Juda ham qiziqib ketyapman. Hoy, sizlarda qanday reja bor? Nima? Sen command blog ishlatyapsan? Nima qilmoqchisan bu bilan? To'xtachi. Xo'sh. Nima? Barcha pillagerlar qayerga g'oyib bo'ldi? Ularni qayerga yubordingiz? Shoshma. Bu yerda nima bor? O, ular shu yerga kelishibdi.
Jitellar nega bu yerga to'planishyapti? Juda qiziq. Oh, bu parkour-ku. Nima, izumrod, olmos va oltin? Oh, tushundim. Pellegrlarni ular ahmoq qilishyapti. Parkurdan o'tishyapti pellegrlar. Bula qol, bula qol. Ozgina qoldi, yiqilib tushma. Deyarli o'tdi u yarmini. Oh, uzr. Sen yiqilib tushding. Hop, yana kimni joni o'ziga kerak? Olg'a, ular reja tuzishyapti. Nima qilishmoqchi ular? Ular bir qator bo'lib o'tishyapti, juda g'aroyib. Qani qani, o bittasi tushib ketdi, juda qiziq. Yana o'zgina qoldi, bo'la qolinglar. Davay, davay do'stlar. O ular buni uddalashdi. O ular keyingi zalga o'tishdi. Bu yerda ular kimlar kurashishar ekan? Xo'sh, men sizlarga ishonaman. Nima? Nahotki. Axir bu mutant zombi-ku. Bula qol, bula qol, olg'a. Oo. Mutant zombi uni osmonga chorib yubordi. Qochinglar. Sizlarda hech qancha imkoniyat yo'q. Ular mutant zombini qanday qilib yengishiga juda ham qiziqib ketyapman. Oo, yana ikkitasi ketdi shekilli. Ularda reja bormi? Shoshma, bu verstak olib nima qilmoqchi? Xo'sh, sen nima qilmoqchisan? Oo, bu dinamit-ku. Uning kallasi ishlar ekan. Barakalla. Siz yutdingiz. Olqishlanglar. Xo'sh, yana raqib bormi? Nima? Axir bu noob-ku. Noob, salom. Seni bu yerda nima ishing bor? Ha, bu yerda tamom bo'lganing ana. U loydan golem yasadimi? Bunaqasini kutmagandim. Ha, u noobning o'zini uchirib yubordi. Qani, olg'a, men sizlarga ishondim, ha? Urushinglar. Barakalla. Ular loyzon meni osonlikcha yengishdi. Xursandmisizlar? Olqishlaymiz sizlarni. O, bu axir olmos yomg'iri-ku. Juda g'aroyib. O, biroz oshirib yubordikiz endi. Hop. Bu yerda yana qanday qiziqarli narsalar bor? Bu attraksionmi? Ha, men attraksionlarga juda ham qiziqaman. Men bitta minib ko'ray. Qani, 1, 2, 3. Ketdik. Olg'a, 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 olg'a. Bula qol, bula qol, bula qol, bula qol. Oo, juda ajoyib bo'ldi. Menga bunday narsalar juda ham yoqadi. Nima? Bu villagerlar raketa paydo qilishdimi? Ular uchib ketishyapti-ku. Xayr, oy borib omon qaytinglar. Qoyil. Ular kreativda juda ham ajoyib ishlarni amalga oshirishdi. Buning uyi juda ham ajoyib ekan. Lekin dinamitdan uy qurishni senga maslahat bermayman. Nima? Sen baribir quraverasanmi? Ha, mayli, o'zing bilasan. Lekin seni ogohlantirdim. Mana buning uyi esa haqiqiy ajoyib narsa. Oh, sen bog'bonchilik bilan shug'laning. Nima? Nima bo'lyapti? Oh, nima? Dinamit? Oyoq, seni ogohlantirgan edim. Ha, mayli, menimcha juda ham oshirib yuboryapsizlar. Endi sekin astalik bilan sizlardan kreativni olib qo'yaman. Vaqtingiz tugadi. Nima? Bu qanaqasi? O, yo'q.